Barchaga har doimgidek assalomu alaykum do'stlar. Bu fikr va tahlil kanali va sizlar bilan Jaloliy Munavvarov. Ha, bilaman bu video katta ehtimol bilan ko'p promotor olmasa kerak. Lekin men va'da bera olamanki, bu rolikni qolgan tahlillardan kam joyi bo'lmaydi. Bilganingizdek, bugun biz Tyrion Lannister personaji haqida gaplashamiz. Ya'ni nega uni men o'zim ko'rgan personajlar ichidagi eng xarizmasi kuchli personaj deb hisoblashimni har tomonlama tushuntirib berishga harakat qilib ko'raman. Barchasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, unda biror joyga qulayroq joylashib oling. Biz esa boshladik. Do'stlar, videorolik boshlanishidan oldin esa yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani, ketdik unda. Tyrion Lannister. Nega aynan uni tanladim? Axir menda Dr. House, Tony Starkdan tortib, Loki va Jake Chittaklargacha variantlar bor edi. Balki u ko'pchilik tomonidan tarixdagi eng zo'r serial sifatida tan olinadigan Taxtlar o'yini serialida eng ko'p ekran vaqtiga egaligi bunga sabab bo'lgandir. Balki donishmandlarga xos so'zlarini debmi? Yoki kuchli yumori? Balki u his qilish juda oson bo'lgan personajdir. Balki men unga yuqori baho berayotgandirman. Keling, barchasiga tartib bilan javob beramiz. Ammo birinchi quyidagi savoldan boshlamoqchiman. Biz Tyrionni xarizmadan tashqari nimani evaziga yoqtirib qolishimiz mumkin edi? Sizda javob aniq. Bu hech narsa. Nima demoqchiman? Misol uchun, uning Tony kabi chiroyli tashqi ko'rinishi yoki Peter Dinklage'ning Johnny Depp kabi super aktyor degan nomi yo'q edi. Ha, bilaman, Dinklage'ni badbashara deyish to'g'ri bo'lmaydi, ammo uni go'zallik namunasi deyish ham juda qiyin masala. Chiroyli tashqi ko'rinish bu insonga baho berilayotgandagi asosiy kriteriyalardan biri hisoblanadi. Xohlasak ham, xohlamasak ham, bu fakt. Mana shu argument uni tanlashimga asosiy sabab bo'ldi. Endi esa ba'zilarda paydo bo'lgan "Bu o'zi kim?" degan savolga javob beraylik. Tyrion George Martinning Taxtlar o'yini asaridagi eng asosiy personajlardan biri hisoblanadi va uning mashhurlik darajasi shunchalik yuqoriga chiqqanki, AQShda 2006-yilda Tyrion ismi bolalar ismi katta kitobiga kiritilgan. Ya'ni serial chiqqunga qadar ham bu personaj yetarlicha mashhur edi. Peter Dinklage esa uning mashhurligini mustahkamlab qo'ydi xolos. Demak, yuzaki bo'lsa-da bu personaj haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Birinchi faktorimiz nima edi? Ha, u Taxtlar o'yini serialida eng ko'p ekran vaqtiga ega bo'lgan personaj. 697 daqiqa. Bu degani, agar siz serialni boshidan oxirgacha ko'rib tugatsangiz, 11,5 soat davomida Tyrionni ekraningizda tomosha qilasiz. Bu juda ham uzoq vaqt. Misol uchun Marvel kino olamida Tony Starkda bu ko'rsatkich 358 daqiqani tashkil qiladi. Ekran vaqti juda ko'p narsaga ta'sir qiladi. Ya'ni personajni to'liq ochish va uning o'zgarish yo'lini qurish uchun ko'proq ekran vaqti kerak bo'ladi. Bilasiz, bular personaj omadi uchun eng kerakli narsalardir. Keyingi faktorimiz bu donishmandlarga xos so'zlar yoki kuchli yumor. Shunchaki birinchi fasldagi Jon Snow bilan ba'zi suhbatlarni eslaylik. Sen Tyrion Lannistersan. Qirolichaning ukasi. Mening eng asosiy yutug'im. Sen-chi? Sen Ned Starkning bastardisan, shundaymi? Seni xafa qildim, kechir. Lekin sen baribir bastardsan. Lord Edward Stark, meni otam. Lady Stark esa sening onang emas, demak, sen bastardsan. Bastard. Meni maslahatimni eshit, bastard. Hech qachon kimligingni unutma. Chunki qolganlar uni tushmaydi. Bu seni sovuting bo'lsin. O'shanda seni hech kim yaralay olmaydi. Bastardni meni his qilishini sen qayerdan ham bilarding? Karliklar otasi uchun doimo bastard hisoblanadi. Nega bunchalik ko'p o'qiysan? Shunchaki menga qarab nimani ko'rayotganingni ayt. Nima demoqchisan? Sen qarshingda karlikni ko'rib turibsan. Agar men dehqon oilasida tug'ilganimda, meni shunchaki o'rmonga tashlab ketishardi. Lekin men Lannister bo'lib tug'ilganman.
mendan ko'p narsa kutishadi. Mening otam 20 yil qirolning o'ng qo'li bo'lgan. Keyin seni akang o'sha qirolni o'ldirgan. Ha. Keyin meni akam uni o'ldirdi. Hayot kichik surprizlarga to'la. Keyin meni opam yangi qirolga turmushga chiqdi. Mening rasvojiyanim esa uning vorisi. Men ham oilamizga mos bo'lishim kerak, shunday emasmi? Ammo qanday qilib? Mening yakamda qilich bor, menda esa faqat aql. Aql esa kitoblar bilan charxlanadi. Xuddi qilich kabi. Aynan shuning uchun men ko'p o'qiyman, Jon Snow. Menimcha siz tushundingiz. Tyrion bilan juda ko'p shunga o'xshash sahnalar mavjud. U hattoki o'z gaplari bilan sizga ham yordam berishi mumkin. Bunday o'tkir aql egalariga nisbatan doimo bizda simpatiya bo'ladi. Doktor Gregory House, Sherlock Holmes va albatta Patrick Jane kabi personajlarni aynan shunday xususiyati tufayli yoqtirib qolganmiz. Va ularda yana bir umumiy jihat bor. Bu albatta yumor. To'g'ri, faqatgina yumor bilan muxlislar ko'nglidan joy olib bo'lmaydi. Ammo yumorsiz joy olish bu juda qiyin masala. Tyrion hattoki eng jiddiy vaziyatlarda ham hazil qilishi va bu sahna jiddiyligiga ta'sir o'tkazmasligi meni doimo hayratga solgan. Misol uchun quyidagi sahnaga e'tibor bering. Birgalikda yaxshi kunlarimiz ham bo'lgan. Ha, bo'lganda. Endi nima qilasiz? Goroni o'zimni o'ldirishimga to'g'ri keladi shekilli. Bundan qanday qo'shiqlar bitilishini tasavvur qilyapsanmi? Qachondir o'sha qo'shiqlarni eshitaman deb umid qilaman. Agar Mobodo serialini ko'rmagan bo'lsangiz, Goro mana bu personaj hisoblanadi. Bu yerda juda kuchli drama bor ekanini barcha serialni ko'rgan odamlar yaxshi tushunishadi. Keyingi sabab bu albatta Tyrion his qilish oson bo'lgan personaj ekanligidir. Ha, men personaj haqida gapirganimda bu faktorni keltirishni yaxshi ko'raman. Balki personaj tahlili loyihamdagi videolarimning ko'pida bir xil gapni qaytarayotgandirman. Keling, shunchaki Tyrionning farqini tushuntirib beray. Taqqoslash uchun albatta boshqa, bugun eslangan personajlardan foydalanaman. Biz Tonyni o'zgarish yo'lini tomosha qilar ekanmiz. Uning uchun haqiqatdan xavotir olgan sahnalarimiz faqatgina ikkita bo'lgan xolos va ularning birida uning ketishi aniq ekanini bilib turganmiz. Qasoskorlar cheksizlik jangi va final haqida gapirmoqdaman. Yoki o'sha men juda yoqtiradigan, ammo ovoz berishga qo'shmagan Patrikni olaylik. U serialda ham Jane'dan xavotir oladigan sahnalar mavjud edi, ammo qaysidir ma'noda siz serial u haqida ekanligini va qandaydir qilib u bu vaziyatdan chiqib keta olishini bilib turardingiz. Taxtlar o'yini serialining asosiy fishkasi ham aynan shuning teskarisi hisoblanadi. Hattoki eng oxirgi qismda ham siz kim o'zi aslida asosiy degan savolga javob bera olmaysiz. Endi serial boshida esa o'zingiz tasavvur qilavering. Bu haqida biror kun to'liq gaplashamiz. Xullas bu bilan nima demoqchiman? Tyrion yuqoridagiga o'xshash vaziyatlarga tushganida hech kim sizga o'tirik qolishiga kafolat bera olmas edi. Bu esa uning uchun xavotirni maksimum darajaga olib chiqardi. Ya'ni bir so'z bilan siz uni his qilardingiz. Bunday vaziyatlar esa filmda juda ko'p sodir bo'ladi. Endi oxirgi sizda va hattoki o'zimda ham tug'ilgan savol. Men unga yuqori baho berib yubormayapmanmi? Balki yuqori baho berayotgandirman. Men buni aniq bilmayman. Menda bu personajga nisbatan balki juda katta simpatiya bordir. Balki men uchun muhim bo'lgan faktorlar siz uchun muhim emasdir. Bu mavzuda ko'p tortishish mumkin. Barchaning sevimli personaji bor, ammo hamma ham nega aynan u degan savolga javob bera olmaydi. Biz esa o'sha savolga javob topishga harakat qilamiz. Men bunday roliklarim bilan psixologlikka o'z nomzodimni qo'ymoqchi emasman, ammo men nega aynan uni tanlaganimning sababini topa oldim. Bizga xunuk insonlar yoqishmaydi, chunki bizning ongimiz ularni birdan yomon sifatida qabul qiladi. Bu sinteziya hodisasi tufayli sodir bo'ladi. Ammo keyinchalik ular loyiq, mehribon, aqlli inson ekanligini anglaganimizda, ular bizda chiroyli tashqi ko'rinishga ega bo'lganidan ko'ra,
ancha kuchli simpatiya hosil qilishadi. Aynan shu menga ta'sir qilgani bor gap. Ya'ni oddiy qilib aytsak, yaxshi deb o'ylaganingiz yaxshi chiqqandan ko'ra, yomon deb o'ylaganingiz yaxshi chiqsa, sizda ikkinchi variantga simpatiya ko'proq bo'ladi. Tanganing ikki tomoni bo'lganidek, bu teskarisiga ham ishlaydi. Ya'ni yomon deb o'ylaganingiz yomon chiqqanidan ko'ra, yaxshi deb o'ylagan insoningiz yomon bo'lib chiqsa, siz uni nisbatan ko'proq yomon ko'rasiz. Bular kinolar va seriallarda keng qo'llaniladi. Vaqtingiz bekorga ketmadi degan umiddaman. Videorolikni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Yaqinda Bruce Lee intervyusini bir qismini tarjima qilganmiz. Rolik Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Ssilka opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Barchaga rahmat. Ko'rishguncha, sog' va salomat bo'ling.